Bismillahirrahmanirrahim. Usul-i itikad ahl-i sünne vel cemaat kitabından. Siyaku ma ruhya anin nebi sallallahu aleyhi ve sellem fissuri vel haşri vel neşri. Şubu mevzu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den kilgen kıyamette surge dem salinçligi, odamlar mahşerge yığılışligi ve kaytetiriliş hakkıdaki mevzular. Şundan 2181 hadis, 2182 hadis, Abu Sa'id al-Hudri radiyallahu anhu'dan kiladı. Bir şey ettiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ettiler ki, Keyfe en'am ve sahibu suri kad iltekama sura bifihi ve asgâ sem'ahu ve ahna cebhetahu yenteziru meta yu'meru en yenfuha fe yenfuh. Kandı kılıp min nimetlene dediler. Ya'ni qanday mazza qilib rohatlanib yasha olamanki, holbuki sur sohibi, ya'ni Isrofil alayhissalom surni og'ziga solib olgan va quloq solib turibdi, peshonasini egib qachon buyurilishligini, damga qachon buyurilishligini kutib, shunga dam uraman deb turibdi dedilar. Ya'ni Isrofil alayhissalom hozir u nozir. Alloh u kishini yaratgandan boshlab shu qiyomatgacha surni, sur ya'ni bir nayga o'xshagan, ya'ni bir surnayga o'xshagan narsa, shuni og'ziga solib u kishi kutyaptilar. Qachon Alloh buyuradi, shundoq dam uraveraman deb. Butun ya'ni insoniyatni halok qiladigan, mahluqotni halok qiladigan surga dam urilishligini kutib turibdilar. Endi har lahzada shuni kutayotgandan so'ng endi qanday qilib men lazzatlanib, ne'matlanib yashayman deyaptilar. Aslida esa masalan ma'lum, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning ustiga qiyomat qoyim bo'lmaydi va qiyomatga qancha alomatlar bo'ladi. Masalan, hali hanuz hammasi bo'lgani yo'q alomatlarni. Lekin mana mu'min shunaqa bo'ladi-da, har lahzada Allohdan qo'rqib turadi. U bahona qilmaydi, hali bo'lmaydi-ku, hali alomati bo'lgani yo'q-ku degan bahonalarni qilmaydi. Ammo mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga Oysha onamning sifatlarini aytganda, Rasulullohni sifatlaganda, ozroq bir shamol turib qolsa yoki ozroq shunaqa mana quyosh tutilib qolsa, qiyomat bo'lyaptimi-kan deb qo'rqib kirib chiqib qolardi-da Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning. Haq qiyomat bo'ladi. Aslida Rasulullohning ustiga qiyomat qoyim bo'lmaydi-ku. Lekin shu darajada Allohdan qo'rqqanliklaridan shunaqa holatga tushib qolardilar. Shunda sahobalar aytdi, ya Rasululloh, unda nima deylik biz? Nima qilaylik ya'ni? Rasul sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Qulu hasbunallohu ni'mal vakil, alalloh tavakkalna." Mana shuni ko'p aytinglar. Mana shuni aytasizlar dedilar, "Hasbunallohu ni'mal vakil, Allohga tavakkal qildik." Ya'ni Alloh bizga kifoyadir deb. Xo'p, keyingi isnod 2183 hadis. Abu Sa'id radhiyallohu anhu dan keladi. Zakara an-nabiy sallallohu alayhi vasallam sohiba sur. Rasulullah sur sahibini zikir qildilar. Yani Isrofil alayhissalom. Aytdilarki, an yaminihi Jibril va an yasarihi Mikail. Uning o'ng tomonida Jabroil turadi, chap tomonida esa Mikail turadi dedilar. Xo'p, keyingi rivoyat 2184 hadis Abdulloh ibn Amrdan keladi. Bir arobi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga kelib aytdiki, "Sur nima u ya Rasululloh?" dedi. Ya'ni shu Isrofil alayhissalom quldagi Rasululloh aytlarki, qornun yunfahu fi, unga dam uriladigan, ya'ni puflanadigan bir shoh dedilar. Ya'ni haligi shohga o'xshagan, avvalgi zamonlarda o'sha shohdan yasashganda u surdi. Shunga keyin puflashgan. Haligi shunda haligi guldiragan ovoz chiqqan, ya'ni ana shunaqangi narsa dedilar. Keyingi isnod 2185 hadis Ibn Abbas radiyallahu anhu'dan keladi. Bu şey ettiler. Ma tarafa sahibu suri muzvukkila musta'iddan yanzuru havlal arşi mahafatan yu'mara qabla an yartadda ileyhi tarfuhu ka anna aynayhi kavkabani durriyan. Ibn Abbas etediler ki, surning sahibi, yani Isrof alayhisselam, şu surga muakkel qilingandan beri, yani yaratilgandan beri, hiç ko'zini yummagan. Shu darajada hozir turadi mana. Doim tayyor turadi arshning atrofida. Kutib turadi, qo'rqadiki ko'zini yumsa, ko'zini ochgunga qadar buyruq kelib qolishidan. Ya'ni o'shani hali ko'zni ochib yumguncha ham buyruqni ado qilolmay qolishdan, kechiktirishdan qo'rqadi.
ikki ko'zi doim yorqin bir yulduzdek bo'lib porloq chaqnab turadi, ya'ni shu darajada hoziru nozir turadi. Demak, Allohning amrini tasdiqiki so'zini innama amruhu idza arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun degan. Alloh bir narsani istasa kun deyish bilan bo'ladi. Ya'ni bo'l deyish bilan bo'ladi degan ma'no. Xo'p, keyingi sinot ham shu ekan. Xo'p, keyingi sinotda 2186 hadisda keladi. Abdulloh ibn Amr aytadilar. İki farishta samoda, dunyo samosida tayyor turadi, surga dam urgani. Qachon buyurilishligini kutib, shundoq dam urishga hozir va nozir bo'lib turadi. Ularning birining boshi mashriqda, oyog'i bo'lsa mag'ribda deyapti. Shundoqangi katta farishta. Nargisining boshi bo'lsa mag'ribda, oyog'i bo'lsa mashriqda deyapti. Butun osmon va yerda, demak, egallab turadigan katta bir mahluq ana shu surga dam uradi. Shunaqangi katta bir mahluq dam urganidan keyin butun xaloyiq halok bo'ladi-da, bu birinchi qichqiriq deyishdi, ya'ni. Xo'p, keyingi sinod 2178-si. Alloh taoloning so'zida keladi. Va nufiha fis-suri fasa'iqa man fis-samawati va man fil-ard dedi. Surga bir dam urilganda osmonlardagi va yerdagi barcha kishilar, ya'ni jonzotlar halok bo'ladi. Birinchi marta urilganda hamma narsa suyak va kulga aylanib ketadi, rufat deyapti mana. So'ngra ikkinchi marta dam urilganda ular keyin yana qayta tirilib, qarab qayta tirilishadi deyapti. Idahum qiyamun yanzurun, ya'ni hamma birov-birovga qarab ajablanib qayta tirilib kela boshlaydi. Allohning qudrati bir sur hamma yoqda yakson qilib borsa, ikkinchi sur hamma yoqda tiklayapti mana. Keyingi hadis 2188 hadis. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar, Abu Hurayradan keladi, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar, ma bayna nafqatayni 40, ikki surga dam urilish orasida 40 vaqt bor dedilar. Abu Hurayra aytdilar, 40 yilmi ya Rasululloh deganda istamayman dedilar, ya'ni xabar qilishlikdi. 40 oymi ya Rasululloh deganda istamayman dedilar. 40 kunmi ya Rasululloh deganda istamayman dedilar. Ya'ni qaysi biri ekanligini aytishni istamadilar. Buni hammamiz bilmaymiz. Demak, birinchi surga dam urilish bilan ikkinchisi orasida shu 40 vaqt bor. Alloh alam u qanaqangi 40. Shunda aytdilarki, summa yanzilullohu tabaraka va taala, summa yunzilullohu tabaraka va taala ma'an. So'ngra ana shu 40 vaqt o'tgandan keyin Alloh bir suv tushiradi samodan, ya'ni. Odamlar shunda haliga ekin o'sib chiqqandek bo'lib o'sha suvdan o'sib chiqishadi. Boshqa ba'zi rivoyatlarda xuddiki kishi erkakning bir urug'idek, ya'ni maniga o'xshagan bir yomg'ir yog'adi deyilgan. Odamzod o'sib chiqadi chunki undan. Walaysa minal insani shay'un illa yabla illa 'azman wahidan va huwa 'ajbuz zanab. Insonni qanday suyagi bo'lsa chirib ketgan bo'lar, illa 'ajbuz zanab, bitta suyak chirmaydi. 'Ajbuz zanab ana shu dumg'azidagi suyak. Ana shunga xalq tarkib qilinadi qiyomatda, ya'ni barpo qilinadi. Imom Buxoriy, Imom Muslimda kelgan rivoyat bu. Siyaq ma ruwiya an nabiy sollallohu alayhi vasallam fi al-ard wal hisab yawm al-qiyama. Endi bu mavzu payg'ambarimizdan kelgan, qiyomatda Allohning oldida amallar ko'rsatilishi va hisob-kitob bo'lishi haqidagi rivoyatlar. Arz bilan hisob o'rtasidagi farq shundaki, arz degani Allohga amallar ko'rsatiladi, lekin hisob degani birma-bir, ya'ni javobgarlikka tortilish degani. Birinchisi demak yengilroq, Allohga ko'rsatildi degani bu azob bo'ldi degani emas-da, Alloh ehtimol yopib yuborishligi mumkin, kechib yuborishligi. Lekin hisob degani, ya'ni javobgarlikka tortish degani. Shuning uchun mana 2189 hadisda keladi. Ibn Abbos radhiyallohu anhu da Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Nahnu axirul umami va avvalu man yuhasab va yuqol aynal ummatul ummiyah va nabiyuha fa nahnu al-avvalun al-axirun." Biz Rasululloh aytayaptilar, ummatlarning oxirgisimiz, ya'ni dunyoda. Va hisobda bo'lsa avvalimiz. Ummati Muhammad birinchi hisob bo'ladi. Qiyomat kunida qani ummiy ummat bilan payg'ambari deyiladi. Biz demak ham avvalgi ham oxirgilarimiz. Ya'ni qiyomatda avvalgi, dunyoda esa oxirgilarimiz dedilar. Keyingi sinod Oyisha radhiyallohu anhudan keladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Oyisha radhiyallohu anhu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Laysa ahadun yuhasabu illa halak." Kimniki hisobi qilinsa, albatta u odam halok bo'ladi dedilar. Kim hisob kitob qilinsa halok bo'ladi. Endi hamma hisob kitob qilinishi mumkin-ku. Nimaga endi hamma halok bo'ladimi? Shuning uchun ham Oyisha onamiz ajablanib so'raganlar, "Ya Rasululloh, Alloh taolo aytganki Qur'onda hisoban yasiro deb."
Ya'ni kimningki nomali amali o'ng tomondan berilsa uning hisobi yengil bo'ladi degan oyat ham bor-ku. Hozir Rasululloh hammasi hisob qilinadigan halok bo'ladi deyaptilar. U kim unda yengil hisob qilinadiganlar deb Oysha onamiz bilan so'radilar. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar ki: "Zakal ardu walakin man nuqisha al-hisab halak." U yengil hisob qilinadiganlar shunchaki amallar Allohga ko'rsatilishi dedilar. Lekin kimni hisob qilinsa munoqasha bilan albatta halok bo'ladi. Ana yuqoridagi ma'noning tasdig'i bu. Ya'ni demak, arz nima degani? Allohga amallar shunday ko'rsatilishi. Mu'minniki shunday bo'ladi. Shundoq ko'rsatilinib, Alloh uni bo'yniga qo'yadi, qilganmisan deydi, hal desa keyin kech bo'ladi. Alloh o'zi istagan mu'minni. U ham hammaga emas. Ammo kimniki hisob qilinsa munoqasha bilan, ya'ni javobgarlikka tortilib, nega qilding? Endi javob berasan deyilsa, albatta bu odam halok bo'ladi. Halok bo'ladi degani jahannamga tushadi. Imom Buxoriy va Imom Muslimda kelgan rivoyat bu. Keyingi rivoyat ham shu ekan mana. Xo'p, 2193-chi isnodda keladi. Ummu Mubashshir degan ayol payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan eshitgan ekan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Hafsa onamizning oldida aytib gapirayotganliklarini eshitib qolgan ekan. Rasululloh aytgan ekanlar: "La yadkhulun nara inshaalloh ahadun min ashabi ash-shajara alladhina bay'u tahtaha." Daraxt tagida bay'at bergan biror kishi jahannamga kirmaydi degan ekanlar. Ya'ni daraxt tagida bay'at berganlardan maqsad sahobalar, bay'atur ridvon. Alloh taolo buni Qur'onda aytib qo'yibdi mana: "Laqad radiyallohu anil mu'minina id yubay'unaka tahta ash-shajara." O'sha daraxtning tagida sizga bay'at bergan mu'minlardan Alloh rozi bo'ldi. Ya'ni ular demak jannatga kiradi hammalari. Birontalari ular jahannamga kirmaydi. Shunda haligi Hafsa onamiz bu o'rinda bala dedilar. Ya'ni qanday qilib degandek bir aytayaptilar, ajablanib. Inkor emas Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga, lekin ajablanib qanday qilib unday emas-ku. Ya'ni jahannamga kirmasligi, u bay'atu ridvonda ishtirok etganlar, daraxtdagida bay'at berganlar deganda Rasululloh Hafsa onamizni nima qildilar? Koyidilar. Ya'ni nimaga ya'ni e'tiroz bildiribsan degandek qilib koyidilar. Chunki Hafsa onamiz e'tiroz bildirgan yo'q aslida. Ajablanyapti. Chunki Hafsa onamizni ajablantirgan bir oyat bor. Mana bu oyatki: "Va in minkum illa variduha" deganki Alloh taolo. Kim bo'lsin sizlardan albatta bir jahannamga kiradi, vorid bo'ladi. Bay'atu ridvonda ishtirok etganlar hozir mutlaqo kirmaydi deyaptilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Ana shu uchun hozir Hafsa onamiz ajablandilar ya'ni. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, Alloh oyat davomida aytgan: "Tumma nunajjillazina taqo va nazaru zolimina fiha jisiyya." So'ngra biz taqvodorlarga najot beramiz, va zolimlarni unda tiz cho'ktirib qoldiramiz, xor qilib, halok qilib qoldiramiz degan-ku. Ha, demak, mana taqvodorlarga najot beramiz deyapti Alloh taolo. Ya'ni u jahannamga vorid bo'lish degani yonib kirish degani emas. Shunda og'zidan o'tib ketish, Alloh najot beradi taqvodorlarga. Demak, ikkala oyat bilan hadis o'rtasida teskarlik yo'q mana. Keyingi isnod 2194-chi hadis. Sofvon ibn Muharris aytadilar: "Bir kishi Ibn Umar oldiga keldi, aytdiki: Ibn Umar, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan najvo haqida nimani zikr qilganlarini eshitgansiz?" dedi. Najvo degani Alloh mu'min bilan suhbat qilishi qiyomatda. Shunda aytdilarki: "Men Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning aytganlarini eshitganman. Mu'min banda Robbisiga qiyomatda yaqinlashadi." Ya'ni Alloh o'zini yaqiniga olib mu'minni suhbat qiladi. Hatto Alloh unga satrini qo'yadi mu'minga. Ya'ni uni berkitadi. Hammani oldida izza qilib so'roq javob qilmaydi. Fayaqul, Alloh mu'minga aytadi: "Hal ta'rif falon gunohingni bilasanmi?" deydi. Mu'min: "Ey Robbim, bilaman" deydi. Ta'oladi mana. Yana aytadi: "Falon gunohingni ham bilasanmi?" deydi. Mu'min: "Ey Robbim, bilaman" deydi. Eng muhimi mana shu narsa. Kishi gunoh qilsa, gunohini tan olish kerak. Bugungi kundagi bir balo borki odamlarda, ba'zilarda ya'ni gunoh qilib turib, xato qilib turib tan olmaydi o'sha ishini gunohligini, balki uni bir hattoki yuvishga harakat qiladi, oqlashga harakat qiladi o'zini. Tan olgan undan ko'ra istig'for aytgin, gunohing kechirilishi osonroq bo'ladi. Haligi mu'min: "Tan olaman, ey Robbim" deydi. "Falon gunohingni tan olasanmi?" degan: "Tan olaman, ey Robbim" deydi. Mashaalloh, Alloh xohlagancha shu darajaga yetadi. Ya'ni falon gunohlar deb hammasini Alloh zikr qilib chiqadi gunohlarini. Hammasini tan oladi. Shunda Alloh aytadiki: "Men senga dunyoda buni satr qilib kelgan edim, bugun esa senga shuni
bugün ham satr qilaman deydi, ya'ni kechaman deydi. Demek ki shuning uchun ham hali hadis aytilgan. Kullu ummati mu'afa illa mujahirun. Ummatimning hammasi ofiyatda, ya'ni Alloh gunohlarini inshaalloh kechiradi, illo mujohirlar emas. Mujohirlar ya'ni gunohini oshkora qiluvchilar deganlar. Chunki o'ziga o'zi qilgan ular, gunohni qilishga qilib yana maqtanib yurgan, oshkora qilib. Ammo kofir va munofiqdi bo'lsa, ularni butun xaloyiq guvohlar oldida nido qilinadiki, ana ular robbilariga yolg'on to'qiganlar, zolimlarga Allohning la'nati bo'lsin deyiladi. Ya'ni hamma yoqda ularni sharmanda qilib, ana shunaqangi fosh qilinadi. Xo'p, Alloh alam, mana shu yerda to'xtaymiz inshaalloh.